Ha ha. Mana shu tomondan havodan uzatma amalga oshiriladi. Kim birinchi? Ichkarida Hoji to'p uchun Akbar. kurash. Ya! O'tkir! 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 Goldek qabul qilamiz. Goldek qabul Yusupov. qilamiz. Yusupov. Sen Yusupov. bugun olib chiqding bu o'yinni. O'tkir Tortib ishi. chiqding. Tep, hushtakingni chal, ramziy Chal, ma'no chal. bo'ladi. Chal. Chal! Chal. Chal! Hozircha indamayapti. Yana bitta hujumni qaytaramiz shekilli. Yo'q. Shu yerning o'zida Bir daqiqa chiqdi baribir. Mana shu epizod. O'tkir, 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 Yot, yot. Yot, yot. Ha, Gol, gol, endi gol. chal. Hakam avstraliyalik. Bo'ldi, biz chidadik shuncha. Evans 99. baribir O'tkir Yusupov, o'zing tugatib ber. O'zing buyuk tugatib ber. darvozabonlar benefisi bo'ldi va jahon chempionati yo'llanmasini ham darvozabonimizning super seyvi bilan hozir qo'lga kiritishimiz mumkin, do'stlar. Bizniki, bizniki out. Out bizniki ekan. Tashlagisi O'zbek kelmayapti. xalqi Biznikilar tashlagisi kelmayapti bu to'pni. Tashlama, kerak emas shu to'p. Ha, qolsin shu yerda. Mayli, hozir kimdir sariq olishi mumkin, ammo tarixiy natija arafasida turibmiz, do'stlar. Timur Kapadze, jamoa, hammamiz Futbolchilar ham birgalikda qiyinda hozirgi vaziyatda qanday o'ynashni. Burchakka yaqin joyda va Chaldi! Biz jahon chempionatidamiz! Jahon chempionati! Tabriklar! Do'stlar, orzuyimizga yetdik. 34 yil orzu qildik va bunga erishdik. Mehnat, shuncha sabr. Barchangizni tabriklaymiz. Butun O'zbekistonni. Bu hammamizning g'alabamiz. Har biringizning g'alabangiz. Ha, siz ekran qarshisida ko'rayotgan har bitta tomoshabin, bu sizning g'alabangiz. O'zbekiston isbotladi. Biz futbolda ham Osiyoda eng zo'rlardan birimiz. Ha, ramziy ma'noda O'tkir Yusupovni bizga ko'rsatishyapti. U bugungi uchrashuvning qahramoni. Seyv bilan ham o'yinni saqlab qolish mumkinligini, jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritish mumkinligini O'tkir Yusupov darvozabonimiz. Hamma bir paytlar heyt qilgan, hamma o'zicha nimadirlar gapirgan darvozabonimiz hozir ikkita penalti va uchrashuvning so'nggi daqiqalarida Abduvohid tabriklagani ketyapti. Qutqarib, mundial ishtirokchisiga aylantirmoqda terma jamoamizni. Do'stlar, biz buni uddaladik. Hozir so'z topish ham qiyin. Bu tarixdagi eng yuksak g'alaba. Buning uchun qancha odam mehnat qilgan. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi, O'zbekiston, butun O'zbekiston harakat qildi. Davlat